Yer sharini istalgan nuqtasidan birinchi qo'ng'iroq qilgan obunachimizga avtomat kir yuvish mashinasini topshiramiz Rio jamoasini navbatdagi filiallari xodimlari nomidan. Qachon topshiramiz? 31 dekabr kuni kechki soat 18:00 da g'olib aniqlanadi. Ha, 31 dekabr kechki soat 18:00 da прямой efir qilamiz. Прямой efirda g'olibni aniqlaymiz. Sharti, bizga Telegram hamda Instagram kanalimizga obuna bo'lgan bo'lish kerak. Biz yangi nomer oldik, pastda qoldiramiz. Yarim soat oldin nomerni yoqamiz. Qo'ng'iroq qilib sinab ko'rasizlar. 18:00 da birinchi qo'ng'iroq qilgan obunachiga topshiramiz. Xo'p, bu videoni maksimum repost qilinglar, tarqatinglar. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, kimgadir shu kir mashina zarur bo'lsa, Xudo xolasa, Alloh o'zi chevar zot, joyiga yetkazadi. Bizga ishonganlar faqat qo'ng'iroq qilinglar. Qo'ng'iroq qilganlar, yana bitta eslatma, nomeringlarni ko'rsatamiz. Xalqqa isbot bo'lishi uchun nomeringlarni ko'rsatamiz. Shuning uchun qo'ng'iroq qilayotganda shuni inobatga olib o'tib ketasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.